oilasiga va do'stlariga kam telefon qiluvchi insonlar psixologiyada masofadan sevuvchilar deb ataladigan tipga kirishadi. Ular hech kimga suyamaslikda muammolarini yolg'iz o'zlari hal qilishga o'rganib qolishgan. Xohlagani uchun emas, juda ham ko'p marta hafsalasi bir pul bo'lganligi uchun. Tashqaridan ular juda ham kuchli va mustaqildek ko'rinadi, xuddiki ularga hech kimning yordami kerak emasdek. Lekin ichkarida ular juda ham sezgir insonlar. Ular chuqur his qiladi, lekin shunchaki buni ko'rsatishmaydi. Munosabat tugasa, go'yoki sirrazu yangi sahifa ochgandek ko'rsatishadi. Lekin bu befarqlik emas, bu yana o'sha bog'lanish og'rig'ini boshdan kechirishdan qo'rqish hisoblanadi. Nizo kelib chiqsa, ular munosabatda ochiqchasiga hal qilmaydi. Ular sirrazu qochishga urinadi. Chunki bolalikda ular emotsional xavfsiz bo'lmagan, ularni eshitishmagan, ularni hech kim qo'llab-quvvatlamagan. Ular faqatgina o'zimga suyansam bo'ldi degan ishonch bilan ulg'ayishgan va ulg'aygach masofa orqali o'zlarini himoya qilishadi. Ular hammaga ham ochilib ketavermaydi. Agarda rad etishda eng kichik ishorasini sezsa, sirrazu yopilib qolishadi. Bu sovuqlik emas, bu yaqinlikda juda erta og'riq berishini tushungan insonlar hisoblanadi.